ravishda rivojlantirish bizga undan yuk avtomobillarini qatnovini ham ko'paytirishni va xalqaro demak avtomobillarini qatnashini O'zbekistondan rivojlantirishga hissa qo'shishi mumkin. Bu loyiha orqali misol uchun Toshkent-Samarqand yo'lidan hozir bir 150 km tezlikda yuradigan bo'lsa bir 2 soatda manzilga yetish imkoniyati mavjud bo'ladi. Demak, hozir 150 km soat tezlikda yuriladigan bo'lsa, shunda bu tezlik chegaralanmaydi bu yo'nalishlarda. Takliflarga ko'ra, asosan o'sha 150 km demak tezlikda yurish nazarda tutilyapti. Bu maksimummi yoki minimum? Hozircha maksimum deyilyapti. Endi yo'lni minimumi ham bormi buni? Minimumi Toshkent-Samarqand yo'lida demak tog'li hududlar Toshkent joniga nisbatan kamligi sababli bu bo'yicha menimcha minimum hali ko'rmadim hisob kitoblarida, lekin Toshkent jonida 60-70 km unaqa Qamchiq dovonidagi tunneldan o'tishda nazarda tutilgan. Maksimumchi Andijon yo'nalishida? Bunda ham 120-150 km harakatlanish mumkin. Bunda ham taxminan 2 barobarga demak vaqt saradi. Endi to'lov qancha bo'ladi buni? Toshkent Samarqandniki va Toshkent Andijon yo'nalishi bo'yicha hozirgi kunda dollarga agar qiymat yuzasidan hisoblaganda taxminiy hisob kitoblariga ko'ra endi 3 ta bo'limga bo'linganda Toshkent Angren, Angren Qo'qon, Qo'qon Andijon sifatida bo'lingan. Bu bo'yicha yana hisob amalga oshiriladi. Dastlabki hisob kitoblariga ko'ra xo'p 5 dollar atrofida hisoblangan. 5 dollar Toshkentdan qayergacha? Toshkentdan Andijongacha 340 km yo'l. Toshkentdan Angrengacha? Toshkentdan Angrengacha 1.7 dollar adashmasam. Yana Qo'qongacha? Qo'qongacha xo'p 20 2 dollar. Undan uyog'iga yana 1.6 dollar adashmasam. Taxminan 5 shu 1 dollar atrofi umumiy yo'lni narxi bo'ladi. Samarqand yo'nalishicha? Samarqand yo'nalishi bo'yicha men hozir Toshkent-Andijon haqida gapirganda ham yengil avtomobil nazarda tutdim, asosan shu harakatlanish vositasi bo'lganligi uchun. Yukini ham, yuk avtomashinalarini ham. Yuklar bo'yicha sal yuqoriroq bo'ladi, adashmasam. Xo'p, 20 dollar atrofida bo'lishi kerak. Demak, Toshkentdan Andijonga yetib borgungacha bo'lgan yuk avtomashinasi agar pullik yo'lagidan yuradigan bo'lsa, yo'l uchun 20 dollar to'laydi, to'g'rimi? Shunaqa bo'ladi. Toshkent Samarqand keladigan bo'lsak, u ham 5-6 dollar atrofida edi, ya'ni 300 km yo'llik masofa uchun. Dastlab hisob kitoblariga ko'ra. Bu bo'yicha, demak, yana bir texnik hisobotlar amalga oshiriladi. Bu ancha batafsilroq. Bunga ham taxminan 1 yil menimcha vaqt yetadi hisob kitoblar uchun.